Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun 20-noyabr 2022-yil haftani yakshanba kuni. Do'stlar, bugungi video lavhamizda sizlar uchun mandarinlarimiz turlaridan biri hisoblangan ivalisli mandarinni, ya'ni tol bagli, o'zbekchasiga tol bagli deyiladi. Mevasi o'rtacha mayda, baglari tol bagiga o'xshash mandarin hisoblanadi. Ushbu sort mandarinimizni hosillarini yig'ish jarayonidan sizlarga video lavha tayyorlab bermoqchimiz. Bu ivalisli mandarinimiz boshqa sort mandarinlardan farq qiladi, ya'ni hosildorlik jihatdan, tashqi ko'rinishi, rivojlanishi jihatdan ancha ustun tomonlari ko'p. Mevasi o'rtacha kattalikda, mana mazasi shirin. Mevani ichki qismida albatta urug'lari bor. Lekin juda ham yaxshi sort hisoblanadi bu ivalisli mandarin. O'zimizni O'zbekiston iqlimiga yaxshi moslashgan, hosildorligi yaxshi va o'zimizni ichki bozorda ham, tashqi bozorda ham bu sort mandarinlarimizga talab ancha yuqori. Shuni hisobga olib, asosan biz mandarin ko'chatlarini tayyorlashda asosiy e'tiborni shu ivalisli mandarinimizga qaratamiz. Bundan tashqari boshqa sort mandarinlarimizni assortiment uchun o'zi qiziqtirgan xaridorlarga ko'chatlaridan yetishtirib beramiz. Mana hozir sizlarga shu ivalisli mandarinlarimizni hosillarini yig'ishlarni ko'rsatib o'tamiz. Marhamat aziz do'stlar, tomosha qilinglar. Aziz do'stlar, mana mandarinimizni hosilini yig'ishtirish jarayonini boshladik. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ko'ryapsizlar, ivalisli mandarinimizni ko'rinishi juda ham chiroyli. Shakli jihatdan ham, mazasi jihatdan ham boshqa mandarinlardan farq qiladigan sortdir. Plantatsiya qilsa bo'ladigan sortlar hisoblanadi mana. Asosan bizga chetdan bizga kirib keladigan holati mana shu ko'rinishda kirib keladi mana. 2 dona bargi bilan kirib keladi bu mandarinda. Mana shularni mana hosillarini yig'amiz. Bu mandarinimiz sovuqqa chidamli, ya'ni boshqa sitruslarga nisbatan sovuqqa chidamli. Ya'ni daraxti yoshi katta bo'lgan sari sovuqqa chidamliligi ham ortib boraveradi. -8-10 gradusgacha sovuqqa chidashi mumkin bular. Lekin biz shu ko'rib turgan issiqxonalaringizning ichkarisidagi haroratni bu darajada tushib ketishiga yo'l qo'ymaymiz, chunki baribir ob-havoga ishonch yo'q. Shuning uchun eng yaxshi variant ularga 0 gradusni ta'minlab berilsa juda ham yaxshi optimal harorat hisoblanadi do'stlar. O'shanda mana rivojlanishlari juda ham chiroyli bo'ladi. Endi bularni parvarishiga, agrotexnikasiga to'xtaladigan bo'lsak, parvarishi oddiy. Boshqa sitruslar singari bularni ham limon, mandarin, apelsinlar bilan bir xil sharoitda bularni parvarishlasa bo'laveradi do'stlar. Ozuqani yaxshi ko'radi. Asosan buni ozuqasi ildizidan beriladi. 75-80% ozuqani bu mandarinlarimiz, apelsin, limonlarimiz va boshqa daraxtlarimiz ham asosiy ozuqani ildizidan oladi. 15-20% miqdordagi ozuqani bargidan berib boriladi. Keyin bu do'stlar, bu ko'rib turgan mana shu mandarin daraxtimizni, bundan tashqari boshqa apelsin, mandarin, limon, kumquvatlarimizni ham bosqichma-bosqich mineral o'g'itlardan voz kechib, organik ozuqalar bilan oziqlantirishga o'tib boryapmiz. Zarar kurandalarni ham iloji boricha bularni baglariga, tanalariga tushmasligini ta'minlayapmiz. Agarda tushgan taqdirda ham bularga kurashishni ham tabiiy usulda kurashilyapti. Qolgan mana shu soha vakillariga ham tavsiya qilamiz. Iloji boricha bularga ximikatlar ishlatmasligini ta'minlab berish kerak. O'shandagina buni foydali jihati, naf jihati ham mineral o'g'itlarda, ximikatlarda yetishtirilgan sitruslarga nisbatan ancha yuqori bo'ladi. Foydali jihatini o'zida to'liq saqlaydi o'shanda meva. Mana do'stlar.
Bu hazır kurup durgan mandarinlerini, kuşatlarını satıvını yolga koyganmız. Yani Uzbekistan Respublikamızı bana türlü viloyatlari, tuman şaharlariga yetkazib berish xizmatini yo'lga qo'yganmiz. Bundan tashqari bizga chegaradosh davlatlar hisoblangan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston davlatlariga ham ko'chatlaridan bularni sotyapmiz do'stlar. Xudo xohlasa shu yaqin kelajakdagi, yaqin yillardagi bizning rejamiz shu sitruslarni hamma turlarini katta abyomda, ya'ni katta gektar maydonlarga qilib, o'zimizni ichki bozorlarni, bundan tashqari mana shu o'zimizdan orttirib, chegaradosh davlatlarimizni eng bizning asosiy eksportyorlarimizdan hisoblangan Moskva, ya'ni Rossiya Federatsiyasini shu sitrus mevalar bilan ta'minlashni reja qilyapmiz. Xudo xohlasa, o'sha jarayonlarini ham sizlarga video lavha qilib ko'rsatamiz do'stlar. Mana ko'ryapsizlar. Umuman mana bu chetdan keltirilgan mandarindan farqi yo'q. Daji buni shu sohani tushungan insonlar bo'lsa, o'zimizda yetishtirilgan mevani qadri baland bo'ladi, yuksak baholashadi buni. Chetdan keltirilgan. Chunki chetdan keltirilgan har qanday mevalar to'liq pishgan holatda kelmaydi. Chunki yo'lda kelishiga vaqt ketadi. Transportirovka degan ishlar bor. Shuning uchun o'shani hisobga olib, xomroq holatda, pishmagan holatda uziladi. To bizga kelguncha sifati buzilib qolmasligi uchun xomroq holatda uziladi o'zini vatanida. Endi bizdagilar mana to'liq pishib yetilyapti. Bularni foydali jihati ham boshqacha, mazasi jihatdan ham ancha üstün tomoni ko'p bo'ladi do'stlar. Mana hosilni ko'ryapsizlar. Agarda mana shu mandarin, apelsinlarni ekkan insonlar shoxlarini me'yoridan ortiq kesishmasa, bargidan, ildizidan ozuqalarni o'z vaqtida me'yorida berib borsa, o'zingiz yetishtirgan daraxt ham hosilini ayamaydi. Har bitta shoxlari meva beradi. Ya'ni yoshi katta bo'lgan sari mevaning massasi, ya'ni abyom kattalashib boraveradi do'stlar. Buni biz amalda sinadik, shuning uchun tavsiya qilyapmiz. Bundan tashqari sitrus mevalarni ko'chatlarini noodatiy tarzda ko'paytirishni yo'lga qo'ydik. Ya'ni o'zi aslida ko'chatlar bir xil sort bo'ladi. Bitta tanada bitta ko'chat bo'ladi. Biz buni yangilik qilib chiqardik. Ya'ni bitta ko'chat, ya'ni bitta payvanddagi zakazga qarab 4 xil, 5 xilgacha sitruslarni jamlab beryapmiz. Ya'ni assorti ko'chat qilib tayyorlab beryapmiz do'stlar. Mana ko'ryapsizlar, hosildorligi qanaqa darajada bo'lganini. Mevalar mana deyarli 90% o'zi pishib yetilgan mana do'stlar, ko'ryapsizlar. Videomizni davomiyligi uzayib ketishi mumkin. Shuning uchun biz oldindan aytib qo'yamiz, iloji boricha o'sha qo'ygan video lavhamizda to'liqroq ma'lumot berishni xohlaymiz. Shuning uchun videomizni davomiyligi nisbatan uzayib ketishi mumkin do'stlar. Yana bitta eslatma, har bir sitrus mevalarni uzishda mana shu bandi bilan uzishni tavsiya qilinadi, mana ko'ryapsizlar. Bandi bilan uzilsa, uzoqroq muddat saqlash mumkin. Agarda mana bandidan ajratib uzilsa, mana shu holatda uzilsa, birpasda buni sifati qisqa muddatda o'zgarib qolishi mumkin. Shuning uchun ozgina mana shu 1 santimetrga yaqin bandi bilan uzishni tavsiya qilamiz do'stlar. Mana ko'ryapsizlar. Har bitta shoxlarida mana
meyveleri bor dostlar. Judayam bir hosil sort hisoblanadi bu uvalisli mandarinimiz. Mana meyvalari. İ bularga eng asosiy yana bitta gap aytib o'tib ketamiz. Issiqlik kerak emas bularga. Mana shu 2 qavatli plyonkani o'zi tabii issiq holatda saqlab beradi. Agarda teplitsani ichkarisidagi haroratni yuqori qovoradigan bo'lsak, ya'ni atapleni tashkil qilib, bularni isitish tizimini kuchaytirib yuborsak, bularga kerak emas isitish tizimi. Çünkü güllab oladi, agar harorat isib ketib qolsa, bular qish oylarida ham güllab oladi, tabiiyligi buziladi. Eng bularda yaxshi vaqti, güllash vaqti ana shu may. Aprel oyidan iyungacha oralig'ida güllab, mana shu noyabr o'rtalaridan dekabrda oxirigacha oralig'ida pishib yetilgan meyvalar juda ham sifatli bo'ladi, hamma tomonlama. Uzoq muddat saqlasa ham bo'ladigan sifatli hosillar bo'ladi mana do'stlar. Mana do'stlar, iloji boricha hamma tomondan sizlarga ko'rsatamiz. Mana meyvani ham ko'rinishi mana. Meyvani ko'rinishi juda ham chiroyli. Mana ichki ko'rinishi oson archiladi, mana ko'ryapsizlar. Juda ham oson archiladi. Mana ana meyvani ichki ko'rinishlari. Mana bismillahir rahmonir rahim. Nihoyatda zo'r. Tavsiya qilamiz. Ikkilar o'zimizni O'zbekistonda mana yetishtirsa bo'lyapti. Faqat ozgina sabr, mehnat qilinsa shu darajaga erishish mumkin. Mana meyvalarimiz. Ko'rinishlari. Yana bitta eslatma. Har qanday sitrus meyvadan, boshqa turdagi meyvali daraxtlardan qancha meyva erta uzilsa, o'shancha yangi yilga daraxtimiz hosilga harakatni erta boshlaydi. Ya'ni charchamaydi, holdan toymaydi. Yana o'sha holatni davom ettirib boraveradi. Shuning uchun iloji boricha sitrus meyvadan, mana sitrus meyva daraxtidan meyvalarini qancha erta olinsa o'shancha yaxshi bo'ladi. Tavsiya qilaman shuning uchun. Daraxtimizni ham umumiy ko'rishi, ko'rinishi sog'lom, oziq-ovqatlar yetishmovchiligi mavjud bas. Mana bu atrofiga ham e'tibor bersalaring, o'tlarni, baglarni ataylab olmaganmiz. Bular o'zini ildiziga oziqa bo'ladi, organik. Shuning uchun bular qolgan mana shu fevral oyida atrofiga ko'mib tashlanadi, do'stlar. Yana bitta eslatmani aytib o'tamiz do'stlar. Bu sitruslarni, mana sitrus meyvalar, mana
Minus 2, minus 3 gradus soğukta ucubularga tasır kıladı. İçimizde kaladı. Şunun için şu tamamını hisobga olish kerak. Yani sitrus meyve daraxtimiz soğukta çidagani bilan meyvamiz çidamaydi. Şunu hisobga olish kerak aziz do'stlar. Video lavhamız davomiyligi to'g'ri nisbatan uzayib ketishi mumkin, lekin aziz do'stlar biz har safargi yangi kontentimizda misol uchun bitta sarlavhani olib chiqdikmi, o'shani iloji boricha to'liq o'sha jarayonni tezlashtirmasdan, kesmasdan joylashga harakat qilamiz. Shuning uchun sarflagan vaqtlaringa, megabaytlaringa yarasha video lavha bo'ladi. Bir narsalar qo'shmasdan, qo'shimchalar olmasdan shunday haqiqiy jonli qilib olib berishga harakat qilamiz. Men o'zimga ham o'shanaqa holatdagi video lavhalar shaxsan yoqadi. Shuning uchun nisbatan video lavhamizni davomiyligi uzayib ketishi mumkin. Lekin o'ylaymanki, qiziqarli kontent bo'ladi. Çünkü o'zimizda O'zbekistonimizda ham mirishkor dehqonlar, ishbilarmon tadbirkorlar juda ham ko'p. Bitta sohani, misol o'sha sohani o'zlashtirishmi, har qanday yo'liga qiziqqan odamga taraf yo'q ekan. Biz ham juda bir hali oldinlab ketmaganmiz, lekin shaxsan meni o'zimda shu sohaga qiziqish bor. Bu sohani birinchi o'zimizni mana dadamlar boshlab berishgan. Shunga mana shu yoshligimizdan qiziqib, oldin mana biz limon yetishtirganmiz. Mana 16 yil, 17 yil bo'lyapti. Boshida limonlarimiz bo'lgan. Mana bularni mana hozir biz yoshlar shularni rivojlantirib, har xil sitruslarni mana chetdan olib kelib, payvandlab, o'zimizning sharoitga moslashish jarayonlarini yozib, videolavha qilib, shular ustida ishlab boryapmiz. Va natijalarini shu sohaga qiziqqan insonlarga, o'zimizning xalqimizga ulashyapmiz maslahatlarini. Mana do'stlar. Juda ham sog'lom mevalar, ko'z tegmasin. Mana shu sohaga qiziqqan hamma insonlarda ham bundan ham hosillari ko'p bo'lsin. Hosilni ko'taramay qolsin bular mana shoxlari. Shuncha qilgan mehnatlarni rohatini ko'rishsin. Hammaga shu tilagimiz shu aziz do'stlar. Mana hozirgi paytda aynan shu sort mandarinimizni bahosi 25 ming, 30 ming atrofida. Daje undan ham qimmatroq sotish mumkin. Xitoydan keltirilgan mandarinlar mana hozir 40 ming so'm, 45 ming so'm sotilyapti vodiyda, mana aynan Qo'qonda o'zimizda. Lekin Xitoydan keltirilgan mandarindan ko'ra buni foydali jihati o'ta yuqori. Solishtirib ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Chunki mana ko'ryapsizlar, Xitoydan keltirilgan mandarinni bunaqa terish jarayonlari, parvarishlash jarayonlari juda kam holatda ko'rsatiladi. Ko'p narsalar sir saqlanadi. Mazasi bu tabiiy va sadiy bir noodatiy shirin bo'lishi ham bir sir saqlanadi. Bizda hech qana yashirish yo'q. Mana shu ekilish jarayonlari, gullash jarayonlari, hamma jarayonlarini ijtimoiy tarmoqlarda televideniyalar orqali yoritib boramiz do'stlar. Shuning uchun men shu mandarinni misol uchun ustun ko'raman. Mana shu bozorda Xitoy mandarinlari sotilyapti. O'shalardan ustun ko'raman. Chunki hech qanaqa sekret yo'q. Qo'shimcha bir narsa bermaganmiz. Mana tabiiy, haqiqiy o'zimizda mana shu bo'lyapti do'stlar. Mana ko'ryapsizlar.
Bana aziz dostlar, İvalisli mandarinimizi, mandarin daraxtimizi hosillarini yig'ishtirish jarayoni ham o'z nihoyasiga yetdi. Mana ko'ryapsizlar, hosilimizni. Xudo xolasa. Mana bu bitta savatimiz. Mana ko'ryapsizlar. Mana mevalar. Mana biz ona ikkinchi savatimiz mana. Endi buni hozir tortmadik. Tahminiy hisobda 40 kiloga yaqin, mo'jiz 40 kilodan ham ko'proq hosil bor. Ya'ni buni 6 dona, 7 dona mevasi 1 kilogram vazn beradi. Mana ko'ryapsizlar. Juda ham chiroyli hosillarga o'zlaring baho berishlaring mumkin. Mana haqiqiy mana shu internet ma'lumotlariga kirganingizda ham xuddi shu ko'rinishdagi rasmlar ko'rishingiz mumkin. Mana sizlarga haqiqiy mana mayda mandarinimiz, ya'ni ivalisli mandarinimizni haqiqiy jivoyi mana do'stlar. Mana ko'ryapsizlar. Endi to'g'ri video lavhamiz davomida bizcha mavzudan tashqariga chiqib jargon gaplarimiz ham qo'shilib ketadi. Bu xursandchilikdan, xursandchilik adrenalin ajragan hisobiga shu har xil gaplarni ham videomizga qo'shib oldik. Unisiga e'tibor bermaysizlar. Asosiysi mana sizlarga hosilni ko'rsatib berdik. Eslaringizda bo'lsa, aynan shu mandarinimizni kesmagan edik. Sizlar uchun payvandlash uchun buni shoxlarini olmadik. Hosilga qo'yib berdik va o'sha natijani mana va'da qilganimizdek mana sizlarga ko'rsatdik natijani. Mana yana ko'rsatamiz ichki ko'rinishini mana. Mevamizni ichki archilishlarini qarang buni. Juda ham dahshat. Mana do'stlar, ichki ko'rinish mana. Mana qismlar. Mana. Urug' bor, urug' yo'q emas. Urug' bor-u, lekin nima deydi? Deyarli kam bilinmaydi. Mana. Yevarsa ham ishlasa qilmaydi urug'ni. Urug'i ketmasdi. O'ta suvlik. O'tgan yili mana 3 oyga yaqin saqladik mevani. Xudo xolasa bugun ham o'shanga harakat. Ko'chatlariga kelganlarga mevalaridan tatib ko'rishga beramiz do'stlar. Hammaga tavsiya qilamiz. Mana shunaqa mandarin zor, apelsin zor, limon zorlarni tashkil qilib o'zlaringni tumanlaring, shaharlaringni shu mevalar bilan ta'minlashlaring mumkin. Oila a'zolar, qarindosh urug'lar shu o'zingiz yetishtirgan mevalardan bahra olishadi. Tavsiya qilamiz. Sog' salomat bo'linglar. Hammaga omad.